Mojito. Yo'q. Fantami? Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Kolami? Chidasa bo'ladi, lekin yo'q. Choy. Choymikan? Yaxshi variant, lekin choy bilan kofe bo'lsa-chi? Zo'r. Choy va kofe. Zo'r. Choy va kofe. Timqora ko'zlarining ummonin quchib, osmonin bag'rida uchib yuramiz. Tongning shabbodasin esishin kutib, chechaklar xushidan baxtga to'lamiz. Rang-barang dunyodan axtarib sevgi, bir lahza his qilib topgan bo'lamiz. So'ng esa orzular qayiqlarida marjon dengiziga suzib ketamiz. Gapirmay o'tamiz bir-birimizga, ko'zlardan barini shaksiz tushunamiz. Ifoda qilishga so'zlar kerak emas, qalb ila gaplashib bo'lgan bo'lamiz. Kitobni varaqlab o'tirib sokin, xayollar bog'ini kezib yuramiz. Timqora ko'zlarning sohillaridan sakinatni qarzga olib turamiz. Qora ko'z, timqora ko'zlardan hayo, mulkini samimiy tuyib ko'ramiz. Choy yoki bir shirin qahva ustida so'z ochmay so'zlashib bo'lgan bo'lamiz. Choy yoki bir shirin qahva ustida qalb ila gaplashib bo'lgan bo'lamiz. Gapirmay o'tamiz bir-birimizga, ko'zlardan barini shaksiz tushunamiz. Ifoda qilishga so'zlar kerak emas, qalb ila gaplashib bo'lgan bo'lamiz.